Yoshlar uchun eng imtiyozli kreditlar, hatto foizsiz va garovsiz. Yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan yoshlarning 100 ta eng ilg'or investitsiya loyihalari konkursini quyidagi shartlar asosida boshladi. Yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi hisobidan to'g'ridan-to'g'ri tijorat banklari ishtirokisiz moliyalashtiriladi. Garov ta'minotsiz 100 ming AQSh dollarigacha. Konkurs shartlari top 3 talik. 1-o'rindan 3-o'rinni olgan ishtirokchilar qaytarilmaslik sharti bilan foizsiz, garovsiz, ta'minotsiz grant mablag'lari hisobidan moliyalashtiriladi. Top 20 talik. 4-o'rindan 20-o'rinlarni egallagan ishtirokchilar yillik 0% dan 5 yilgacha 1 yil imtiyozli davr bilan moliyalashtiriladi. Top 30 talik. 21-o'rindan 50-o'rinlarni egallagan ishtirokchilar yillik 10% dan 7 yilgacha 2 yil imtiyozli davr bilan moliyalashtiriladi. Top 50 talik. 51-o'rindan 100-o'rinlarni egallagan ishtirokchilar yillik 14% dan 5 yillik muddatda 1 yil imtiyozli davr bilan moliyalashtiriladi. Loyihalar joriy yilning 15-martigacha qabul qilinadi. Loyiha 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan, o'z biznesi haqida g'oyaga ega, ammo uni boshlash uchun tajriba va boshlang'ich kapitalga ega bo'lmagan yigit-qizlarga mo'ljallangan. Buning uchun 3w.fursatloyiha.uz veb-sayti orqali ariza yuboring. Arizangizni o'rganilib, tasdiqlanganidan so'ng 7 yil muddatga 100 ming dollargacha imtiyozli kredit olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bundan tashqari, sizga viloyatimizdagi yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonalari hududida ishlab chiqarish uchun 1000 kvadrat metrgacha yer ajratilishi mumkin. Biz bilan eng saralangan, shu bilan birgalikda dolzarb mavzudagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy yangiliklarni hamda videolarni birgalikda kuzatishingiz mumkin. Agarda kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, qizil rangli obuna bo'lish belgisini bosib qo'ying.